Bundoq qarasam biz sevishganlarga o'xshaymiz. Shunda biz sevishganlar emasmizmi? Men to'ninggacha kiyib olibman. Sevishmaganmizmi? Sevishganlarmiz. Mizroqmi? Yo'q, aniq. Xo'p, mana men mehmon bo'lib keldim do'mingacha. Mehmonni ham shunday kutib oladimi? Bir suv, pul bir narsa tashkillamaysizlarmi? Qarang-a. Suvimiz qolmay qolibdi o'zi. Mana yerda magazin bor. O'zi borib olib keling. Orqadagi yaqin emasmi? Ha, bo'pti. Orqadagiga borsiz, kola olib keling, men suv ichaman. Xo'p, donozga erkakcha kim tutsa shu bo'ladi. Yutqizgan odam shokoladdan qo'shadi. Bo'pti. Don ziki. O'tirib tur. Ama Telefon o'ynab. Qalaysiz, yaxshi qiz? Kech bo'lganda bitta o'zingiz nima qilib o'tiribsiz? Ko'zlaringiz namuncha chiroylisiz, keling tanishamiz. Demak, sukut rozilik alomati. Meni ismim Elbek. Siznikichi? Xo'p, ismingizni ayting, men ketaman. ismim Dilim. Endi keting. Dilim. Hali siz bilan ko'rishamiz. Oybek, qalaysan o'rtoq? Elbek, yaxshimisan? Siz o'rsan, ko'rinmaysan. Ha, yurinmas. Bizning mahallada nima qilib yuribsan? Qizim bilan ko'rishgan keluvdim. Qizim? Dilim, seni qizingmi? Ha? Sevishyapsizlarmi? Sevishamiz. Ha, olmoqchi emasmisan? To'yimiz yaqinda, o'zing boshqoch bo'lasan, o'rtoq. Oybek. O qiz senga to'g'ri kelmaydi. Ne? Hazillashdim. Qo'yaver o'rtoq, baxtli bo'linglar. O'rtoq, ko'rishamiz. Qani kola, shokolad? To'xta. Hozir men butun turib ketganimda. Kim keldi oldinga? Tanimayman, bitta bola. Tanishaylik dedi. Tanishdingiz. Ismingni ham aytding, to'g'rimi? Ismingni aytsang ketaman dedi. Shunga ismimni aytdim. Nomeringni ham bergansan. Ha, nomerimni berdim, uyimni adresini berdim. Sovchilar kelarkan ertaga sevishib ketamiz. To'yimiz bo'ladi, qarang-a. O'zi sizgacha haqiqat yoqmaydi. Sizni har doim aldash kerak. Sizga shu kerak o'zi.